Ertaklar avtobusi. Kitobda jamlangan ajoyib ertaklar bolalarni odob axloqqa, zehnini teranlashtirishga, kattalarga hurmatda, kichiklarga izzatda va do'stlari bilan inoq bo'lishga undaydi. Ushbu kitob bolalarimizning kelajagi uchun juda muhimligini ularga o'rgatadi. Bugun bolalarimiz aqlli va tarbiyali bo'lishi uchun har birimiz qo'ldan kelgan barcha harakatni qilyapmiz. Ularning dunyo qarashi keng va odobli bo'lishi kelajagimiz poydevorini belgilaydi. Ushbu kitobdagi ibratli ertaklar ham ana shu yo'lda xizmat qiladi. Ushbu ertaklar yosh o'quvchilarning bilim doirasi, tafakkur tarzining yanada kengayishiga yo'naltirilgan uslubda tasnif qilingan. Har ertak so'ngidagi topshiriqlar, krossvordlar va rang-barang suratlar ertak xonlarimizni befarq qoldirmaydi.